alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. 19-apreldan O'zbekistonning yangi konstitutsiyasini qabul qilish bo'yicha referendumda muddatidan oldin ovoz berish jarayoni boshlandi. Unda referendum kuni ayrim sabablarga ko'ra yashash manzilida bo'lmaydigan fuqarolar qatnashishi mumkin. Muddatidan oldin ovoz berish 26-aprelga qadar davom etadi. Davlatimiz rahbari topshirig'iga asosan afg'on xalqiga 185 tonnadan ortiq zarur oziq-ovqat mahsulotlari ortilgan navbatdagi insonparvarlik yuklari karvoni qo'shni mamlakatning Balx viloyati shimolidagi Xayraton shahriga yetkazildi. İki davlat rasmiylari savdo-iqtisodiy va gumanitar sohadagi hamkorlik borasida muzokara o'tkazdi. 18-aprel kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev ma'muriy jarimalarni to'lashda aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratilishi munosabati bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish kiritish bo'yicha qonunni imzoladi. Endi ma'muriy jarimalarning 50%ni 15 kun ichida, 70%ni 30 kun ichida to'laganlar uning qolgan qismini to'lashdan ozod qilinadi. Biroq shunday huquqbuzarlik 1 yil davomida takror sodir etilganda yoki protest bildirilganda chegirma qo'llanilmaydi. Qonun 1-maydan itiboran kuchga kiradi. O'zbekiston Respublikasi kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi hamda Chongqing xalqaro hamkorlik trening markazi o'rtasida almashuv memorandumi imzolandi. Unga ko'ra yurtimiz mahallalaridagi 9400 nafar hokim yordamchilari Xitoy tajribasi asosida kambag'allikni qisqartirish mavzusida 2 hafta mobaynida Xitoylik mutaxassislardan onlayn ta'lim olishadi. Mazkur loyihaning 2-chi bosqichida 200 nafar hokim yordamchilari shu yilning kuz oyida Xitoyda 2 haftalik amaliyot o'taydi. O'zbekiston musulmonlar idorasida Ramazon oyi va hayitni aniqlash uchun ishchi guruh shug'ullanmoqda. Hayitning 21 aprel jumaga to'g'ri kelishi haqida dastlabki xulosalar mavjud. Mazkur ishchi guruhning AQSh, Turkiya va G'arb davlatlaridagi vakillarining hilolni kuzatish to'g'risidagi oxirgi ma'lumotlari olingandan keyin 20 aprel kuni yakuniy xulosalar taqdim etiladi, dedi idora. Xorij xabarlari. Hindistonda COVID-19'dan vafot etgan yoqilgan erkak 2 yildan so'ng jinoyatchilar to'dasi qo'lida tutqunlikdan keyin kutilmaganda oilasi bag'riga qaytdi. 35 yoshli Kamesh Patirdan 2021 yil fevralda koronavirusga chalinib, Vadovar shahri kasalxonasiga yotqizilgan edi. Qanchadir vaqtdan so'ng uning oila a'zolariga uning vafot etgani haqida xabar berishgan. Hozirda politsiya o'g'irlanish voqeasini tekshirmoqda. Ispaniyaning Barselona shahridagi Valdeherban shifoxonasida 65 yoshli bemorga robot jarroh tomonidan o'pka ko'chirib o'tkazildi. Operatsiya chog'ida yangi usul qo'llanildi, ya'ni shikastlangan o'pka ko'krak qafasini ochmasdan bemorning tosh suyagi ostidagi kichik kesma orqali olib tashlanib, o'rniga yangisi qo'yildi. Mutaxassislar ushbu yangi jarrohlik texnologiyasini nisbatan xavfsiz bo'lib, kelgusida minglab bemorlar hayotini saqlab qolish imkoni beradi degan xulosaga kelishgan. Sport xabarlari. Xabar berganimizdek, joriy yilning 30-aprelidan 14-may kuniga qadar poytaxtimizdagi Humo Arena sport majmuasida boks bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionati bahslari bo'lib o'tadi. Xalqaro boks assotsiatsiyasi xabariga ko'ra, chempionatning umumiy mukofot jamg'armasi 5.2 million AQSh dollari etib belgilangan. Musobaqada birinchi o'rinni egallagan sportchilar 200 ming AQSh dollari, ikkinchi o'rinni qo'lga kiritganlar esa 100 ming, uchinchi o'rin sohibi esa 50 ming AQSh dollari bilan taqdirlanadi. Jahon chempionati dasturiga ko'ra, janglar 13 ta vazn toifasida tashkil etilgan. Bugun tunda Yevropa Chempionlar Ligasining chorak final doirasidagi uchrashuvi bo'lib o'tadi. Bavariya Allianz Arenada Manchester Cityni qabul qilsa, Inter Benfica bilan to'qnashadi. Germaniyaning München va Italiyaning Milan shaharlarida o'tadigan uchrashuvlar yakunida turnirning so'nggi yarim finalchilari aniq bo'ladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.